Dünyanın rivojlangan mamlakatlariga xorijning turli davlatlariga sayohat qilish haqida emas, koinotga parvoz qilib, u yerga sayyoh sifatida borish taklifi bildirilyapti. Lekin bizning ayrim mas'ullar esa, rahbarlar esa ajratilgan pullarni hamon cho'ntakka urish, albatta ayrimlari. Ayrimlari hisobotlarni ko'z bo'yamachilik uchun yozib o'tirish bilan band. Unda biz qachon koinotga sayohat qilamiz? Hattoki mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vaziri o'rinbosari Botir Parpiyev hisobotlarda obod qishloq, obod mahalla dastur doirasida ta'mirlandi degan xonadonlar aslida ta'mirlanmagan bo'lib chiqdi degan fikrni bildirgan. Rejiga muvofiq bir kunda bitta mahallada bitta xonadon ta'mirlanadigan bo'lsa, butun respublika bo'yicha bir kunda 9145 ta xonadon ta'mirlanishi kerak. Lekin 10-iyundan 16-iyunga qadar 6 kun davomida 13984 ta xonadon ta'mirlangan xolos, dedi u. Shuningdek, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi mulozimlaridan biri Dilorom Omonullayeva ham o'z fikrida biz ham ishlaganimiz keladi, ammo lekin asosiy vaqtimiz hisobot to'ldirish bilan o'tib ketyapti. Oilani yarashtirish uchun psixologlar kerak, ammo bizni xodimlarimizni o'zi mana shunga psixologga muhtoj degan fikrni bildirib o'tgan. Ochiq oydin qo'rqmasdan aytilgan gaplar. Yana nimalar haqida gap ketdi intervyuda? Xotin-qizlar qo'mitasi tugatildi. Lekin o'sha bu vazirlik faoliyati boshlandi. Nima deb o'ylaysiz? Qaysi birida ishlar samaraliroq ketyapti? Endi albatta bu yerda mana shu vazirlikda samaraliroq bo'lish kerak. Nimaga deganda biz hozir hammamiz o'sha ichki ishlarni ham aytganimdek, ichki ishlar profilaktik inspektorlar bilan birgalikda biz mana mahallalarda hozir strukturani olib qaraydigan bo'lsak, raisda oila masalalari bo'yicha o'rinbosar bor, huquq buzarliklarni oldini olish bo'yicha o'rinbosar bor. Albatta bu ishlarimizni kuchaytiramiz. Mana zo'ravonlikni oldini olish markazlari ilgari bo'lmagan. 2 yildan buyon mana yo'lga qo'yildi 18-yildagi qarorga asosan. Lekin mana shu zo'ravonlikni oldini olish markazlarimizda ham hali ishlar u darajada yaxshi yo'lga qo'yilgan deya olmaymiz. Nimaga deganda bu yerda ko'p narsa juda mablag'ga ham bog'liq. Har bir oila bilan gaplashsangiz ularga har xil yo'nalishda yordam berish uchun odam o'zi psixolog bo'lish kerak, hayotiy tajribaga boy bo'lish kerak. Shuning uchun mana shu kadrlar topishda ham hali bizni qiladigan ishlarimiz ko'p. O'sha odamlar ko'rib orqasida intiladigan kadrlarni, aytganini qiladigan kadrlarni biz albatta tanlab olishimiz kerak. Agar biz mana shu reabilitatsiya markazlarimiz faoliyatini olib qaraydigan bo'lsak, ular bilan mana shu zo'ravonlikka uchragan ayollar bilan 2 soat, 3 soatlik o'sha profilaktik suhbat qilamiz, to'g'ri yo'lga yo'naltiramiz va yana uni uyiga, yana o'sha zo'ravonni qo'liga berib qo'yibmizda qaytarib. Vaholanki, xalqaro tajribada ularda o'sha oy, kerak bo'lsa 45 kun, kerak bo'lsa 3 oygacha mana shu uyidagi muammolarni hal qilguncha, o'zini bir psixologik tayyorlaguncha mana shu reabilitatsiya bekorga emas. Bu reabilitatsiya degani mana shu hayotga moslashtirish va uni hayotini yaxshilash degani. Shuning uchun mana shu ishlarni qilishda, xalqaro tajribani qo'llashda, albatta o'zimizni mentalitetimizga xos tomonini olib qo'llashda biz albatta ishlarimizni olib borishimiz shart va zarur. Hamma ham o'sha zo'ravonlik qilayotgan erini ustidan yozib berishga tayyor emas biz ayollarimizda. Bunaqa holatlar ko'p bo'lyapti. Namangandagi, Andijondagi har xil voqealar bo'ladi-ku, uni o'ldirdi, buni. Masalan, bunaqa voqealar ko'p o'rganib ham qolyapmizda. Nima uchun bizda shu bo'lib o'tganidan keyin harakat qilamiz? Bo'lib o'tganidan keyin munosabat bildiramiz. Oldini olish mumkin edi-ku. Biz kechikayotganimiz sababi mana shu eng avvalo o'sha ildizni tubdagini oladigan bo'lsak, bu oilaviy qadriyatlarimiz, yana o'sha yoshlar tarbiyasi. Mana oldin o'sha ota-bobolarimiz o'rtasida bir bolaga 7 qo'shni ota-ona, misol uchun biz ham yoshligimizda bir noto'g'ri harakat qilsak, u nariyoqda turadigan qo'shnilar ham bizga aytardida, hozir unaqa emas, hozir aytsa sizni ishingiz bo'lmasin, yoshlarimiz uyimda ota-onam bor tarbiyalab oladigan deydigan yoshlarimiz ham yo'q emas. Biz aytyapmiz, kuchaytirishimiz kerak, qilishimiz kerak deb, lekin buni qog'ozda emas, amalda qilishimiz kerak. Hayotda mana shu hayotini, odamlar hayotini yaxshilash uchun avvalo o'zimiz shaxsiy namuna bo'lishimiz kerak. Agar haqiqiy ishlaydiganlar ko'paysa, boshqalarning o'rnini bosib qo'yish mumkin. Lekin gap so'zlari ochiq fikrlari uchun mana shu gapirayotganlar bosib qo'yilsa, unda nima deyishga hayronmiz.